Yo'lovchi poyezdi relsdan chiqib ketishi oqibatida 17 kishi halok bo'ldi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yo'lovchi poyezdi relsdan chiqib ketishi oqibatida 17 kishi halok bo'ldi. Bu haqida UJS axborot agentligi rasmiylarga tayanib xabar bergan. Qayd etilishicha, hodisa poyezd hamda ekskavator to'qnashuvi sababli yuz bergan. Hodisa Eronning janubiy Xuroson viloyatida sodir bo'lgan deyiladi xabarda.